Mamlakatimiz iqtisodiyotida muhim ahamiyat kasb etuvchi elektrotexnika sanoati 2022 yilda o'z oldiga qo'ygan maqsad va vazifalardan kelib chiqib yuqori natijalarini qayd etdi. Yil tahlillariga o'tadigan bo'lsak, sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi 20 trillion so'mni, eksport hajmi esa 800 million dollardan oshdi. Hududlarda 87 ta loyiha ishga tushirildi. Buning natijasida 2619 ta yangi ish joylari tashkil etildi. Bundan tashqari, mahsulotlarning eksport geografiyasi ham kengaydi. GSP plus imtiyozlardan foydalangan holda Yevropa, Markaziy Osiyo, Yaqin Sharq va Afrika mamlakatlariga umumiy hisobda 60 dan ortiq davlatga elektrotexnika mahsulotlari eksport qilingan. Avval eksport faoliyati bilan shug'ullanmagan Farg'ona, Samarqand, Qashqadaryo va Toshkent viloyatlaridagi 15 ta korxona ilk marotaba o'z mahsulotlarini eksportga olib chiqdi. Ayni paytda Uzeltex sanoat uyushmasi tomonidan 2 ta yirik klaster, jumladan Toshkent viloyati Ohangaron tumanida mis sanoat klasteri hamda Qashqadaryo viloyatidagi Chiroqchi erkin iqtisodiy zonasi hududi qayta tiklanuvchi energiya manbalariga ixtisoslashgan solar klaster loyihalari amalga oshirilmoqda. Shuningdek, bugungi kunda uyushma huzurida loyihalash va injenering xizmatini tashkil etish markazi ham o'z faoliyatini davom ettirmoqda. Davlatimiz tomonidan soha korxonalarini qo'llab-quvvatlanishi va ularga qonunchilikdagi huquqiy kafolatlarning berilishi tarmoqni iqtisodiy jihatdan yangi bosqichga olib chiqdi deyishimiz mumkin. Bu ham mahalliy ishlab chiqaruvchilar uchun hamda xorijiy investorlar uchun o'zaro manfaatli hisoblanadi. Endi e'tibor Oringizni uyushma tomonidan 2023 yilda amalga oshiriladigan asosiy maqsad va vazifalarga qaratmoqchiman. Jumladan ishlab chiqarish hajmini 22 trillion so'mga, eksport hajmini esa qariyb 1 milliard dollarga yetkazish ko'zda tutilmoqda. Investitsiya dasturi doirasida 191.5 million dollarlik investitsiyalar, shundan 58 million dollar to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya va kreditlar hisobiga o'zlashtiriladi. Mahalliylashtirish dasturiga kirgan 47 ta loyiha doirasida 5.5 trillion so'mlik mahsulotlar ishlab chiqarilib, 3.7 million dollarlik import optimizatsiya qilinadi. Ushbu loyihalarni o'zlashtirish hisobiga 35 ta yangi turdagi import o'rnini bosuvchi tayyor mahsulotlar va butlovchi qismlar ishlab chiqarilishi yo'lga qo'yiladi. Mis xomashyosini qayta ishlash hajmini esa 2022 yilga nisbatan 128.5% oshig'i bilan bajarib, 90 ming tonnaga yetkazish ko'zda tutilgan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.